Metrli uylarga mo'ljallangan 12 kishilik stol stul xon taxtasi akvarium ko'rinishida ishlangan. 360 ga 1.20 MDF ko'rinishda, oyoqlari o'zlariga moslab qo'yib qo'yilgan, stullar yong'oq yog'ochda yasalgan. Oldi ko'rinishlari, ranglari uylar ranglariga moslab tayyorlab beraveramiz. Bu komplektimiz narxi 10 million so'm. Aksiya qilib qo'yamiz Ramazon oyiga. Xon taxtasini prostoy ko'rinishda bo'ladigan bo'lsa, buni ko'rinishda simala ko'rinishdagi xon taxtalarga alishtirib beramiz 10 million so'mning ichida. Agarda men simala ko'rinishdagi komplektlarni olgan edim-u, bizga qanaqa aksiyasi deganlarga stullariga manaqa ko'rinishdagi to'shakchalari bor, sidinalariga mana shu to'shakchalarni qo'shimcha qilib aksiya qilib beramiz. 10 million so'mga komplekt arziydimi yoki arzimaydimi, fikringlar kommentariyada qoldirasizlar. Bu komplektimizni ham narxi 8,5 million so'm mana shu ko'rinishda to'shakchasi bor qo'shimchasiga. Bu komplektimizni narxi 1600 dollar. Xon taxtasi 360 ga 1.20 akvarium ko'rinishda ishlangan. Poliuretan plastmassa stullar, stullari 1600 dollarga arziydimi komplekt, arzimaydimi? Fikrlar kommentariyada qoldirib o'tgansizlar. Kommentariyalarni ochib qo'yganmiz. Bizni qaysi viloyatlarda kuzatib borasizlar? Kommentariyada viloyatinglar nomini yozib o'tib ketish esdan chiqmasin. O'zbekistonning barcha viloyatlariga dastavka xizmatlari bor. Qo'shni Qirg'iziston Respublikasining O'sh, Qorasuv shaharlariga, Tojikiston Respublikasining Andarxon yoki bo'lmasa Sadoqa chegara postlarigacha, Turkmaniston Respublikasining O'zbekiston bilan bo'lgan chegaradosh bo'lgan viloyati Buxoro viloyatining Olot hamda Xorazm viloyatlarining chegara hududlarigacha dastavka xizmatlarini yo'lga qo'yganmiz. Kelishilgan holda bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Andijon viloyati Andijon shahriga dastavkamiz besplatniy. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.